Sababi aytadiki, otadan farzand qolar deb, ko'zlarini ranjitib, qiz uzatganda ko'zi yoshlarga to'lgan otamiz. Shog'in. Ha, ko'lacha mana qo'shdim. Baxtimni, apajonlarim, sog' bo'linglar. Kim hurmat qilsa, kimki hurmat qilsa, hurmat izzati Xudo tomonlama yordam bo'lsin. Mushkullaringiz g'oyibdan oson bo'lsin. Topganlaringiz yaxshi kunlaringizda kelsin. Endi bugun aroq ichmayman. Itta aroq, itta 1 litrdan ichaman. Hozir ko'ra ichaman endi. Так. Bu yil shu payt ham to'rt ko'z tugal, aka uka, hammamiz sog' bo'laylik. Bayramlarni ko'pini ko'raylik. Mana shunaqa safardagilarni safari bexatar bo'lib, sog' salomatgina oilasini bag'riga qaytsin. Mana shunaqa gaplar, jigarlar. Gap isboti bilan. Oh. Jigarlarim, kelinglar. Bayram.